tomonga kelgan qavm qarindoshlarimizga, amma xolajonlarimizga, barcha aziz mehmonlarimizga chiroyli salomlarni. Bir o'ras kelin bola, kuyov tomonga kelgan onajonlarimiz, amma xolajonlarimiz bitta-bittalab adashmasdan ko'rmanani berib, ko'rmanani olib ketaveradilar. To'g'rimi? Kelinglar, kelinglar. Kelin bolani salomini qabul qilmanglar. Kelin bola salomlarni beraveradilar. Marhamat, marhamat. Yeah.
qilyapmiz. Oldin siz ko'rmalaysizmi, keling. Birinchi salomimiz qabr bo'ling, o'g'il tuqqaningiz uchun endi. Ikkinchi salomimiz naqa to'ylar qilib berganingiz uchun. Uchinchi salomimiz buni 40 ga farzand bersa, boqib katta qilib berganingiz uchun. Omon bo'ling. Ko'rmalaysizmi, keting. Salom berib, ko'rmalaysizmi, keting. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Ayollar bo'ldimi? Ayollar bo'ldimi? Navbat erkaklarimizga. Yoshlari ulug' bo'lgan, qadamlari qo'y bo'lgan bobomiz bor. Ketalar kelinglar, pochchalarimizga chiroyli salom, pochchalarimizga. Egilib, egilib salomlar beraylik, kelib boray. Xush kelibsizlar. Qanaqasizlar? No, shut up.
yotamonga kamchilotgan bo'lsa yana bir o'zim so'rab qolamiz-ku. Kelin bolani yuzlaridagi dastmorani olish marosimi bo'ladi. Kichkintoy o'g'il bolamiz bilan qiz bolamiz kelib tortib oladilar. Qani marhamat kelinglar. Hamma qarab turibdi kelin bola qanaqa kelin ekan deb ayniqsa xona qo'shnilari kelinglar davramizga taklif qolamiz. Bolajonlar, bolajonlar kelinglar davramizga taklif qolamiz. Marhamat. Qop ketdilar, voy. Olim tog'amiz qop ketdilar, chiroyli salomlar bo'lsin olim tog'amizga. Ha, mayli, beravering ko'rmanglar, beraveringlar. Kelin tomonga gapirishim kerak emas, hamon yozib olgan ekansizlar-da, yo qarindoshmi deyman sizlar-a? Bir ikkita nom bilan to'rtina kartik tayyorman, Samara opa. Olib kelasiz endi. Oy desa oydi, kun desa kunde, kelin ekanlar ilohim, oy omon bo'lib yuring kelin bola. Aman bo'ling. Endi sana Barxon opamni davramizga taklif qolamiz. Keling. Ikkita nom bilan to'rtina konfetni olib kelasiz. Birinchi nomlardan boshlaymiz. Bering ushlab turaman o'zim. Birinchi nomlardan boshlaymiz. Men o'zim o'rgataman. Keling. Yo'q, qop ketdi. Aziz kuyov. Voy, yo'g'li. Aziz kuyovimiz qaysasiz kuyov? Men. He, ishlatib o'rasiz ekanasiz birdaniga. Qaysay bo'lib tursin, qaysay bo'lib tursin. Aman bo'linglar. Birdaniga chiqib olasiz. Qiz yoki o'g'ilda ishlash ko'rgan yo'q, xudo xolasa. Aman bo'ling. Endi nonlarimizni urf odatlarimiz shunaqa bitta konfetlarni ochib olasiz yeb qo'ymasdan og'siz bilan berasiz o'zingiz og'izga tishlaysiz salomdan keyin kelin bolaga tishlatib yuborasiz qani qani marhamat bu degani qaynona bilan kelin bolani tillari shirin bo'lsin xushnomrali bo'lsin deganda maqsadda xuddi mana shunaqa urf odatni o'tkazib yuboramiz yaxshi niyatlarni qilasiz aylantirib aylantirib chochib yuborasiz olinglar oldirmanglar tagiga qoldirmanglar onajon sana bir opa yonlarda turasiz to'rt qatorgina alla aytib beramiz endi urf odatlarimizga ko'ra suyunchilarni ketirib beraverasizlar endi ha xudo xohlasa o'sha kunlarga yetkazsin sana bir opa qator ko'pmas kichkina bolalarimiz bormi qo'llarga berib qo'ysak kelin bolani shu bolalarimiz beringlar qo'llarga o'g'ilmi qizmi qani marhamat o'g'il bola qiz bola beringlar xudo xohlasa Hasan Fatima Zuhralar bersin Alloh nasib roz aylasa qo'sh beshiklarda karnay sirada xudo xola olib kelyorsinlar endi alla aytay jonim bolam Ayting to'r qatorgina. Allayo, allajonim bolam, allayo, alla alla salo. Kelin boshlar qimillati. Sinchi beri yaqda jonim bo'ldi. Hasan sabrdi. Deb cho'milar bor xudo xolasa, sana bora ban xudo xoladan sinchilar olish nasib bo'lsa, aylasin. Osonmas, avtomatiz kelin bola bering, bering, mayli, bering. Chiqib olib olayapti ham. Oy aman bo'ling. Qaynaga chiqib yuraza hop, birinchi o'z